O'zim ham YouTube kanal ochib, mana shunaqa loyiha o'tkazsam bo'lar ekan degan har xil demak negativlar o'ziga yarasha bo'lyapti. Bu normal holat. Chunki har doim pessimistlar bo'ladi. Pessimistlar bo'lmaganda hayot umuman boshqacha bo'lishi mumkin edi. Demak, keyin yana bitta savol bo'libdi. Nega bitta o'rin? Nega faqat bitta? Bu bitta o'rinni qayerdan bilamiz? Sizlar balki o'zlaring biron bitta odam gaplashib, aniq o'zi bitta o'rin band bo'lgandir. Va hokazo mana shunaqa negativniy savollar bor. Bularga umumiy bir javob bermoqchiman. Bitta narsani bilib qo'yaylik do'stlar. Biz bir kunlik odam emasmiz, ya'ni aytaylik ba'zi bir kompaniyalar bor, bir kunda bum etib chiqib, tap reklamani tarqatib, pulni shat yig'ib suraveradigan kompaniya emasmiz. Bizning niyatimiz bizni bu hayotdagi qadriyatlarimiz ustiga shakllanib, demak, yuqorida ham juda ko'p aytganmiz bu haqda, maqsadimiz yurtimizda texnologiyani rivojlantirish. Har bir narsani niyatdan boshlab keladigan bo'lsak, mana bu negativlarga o'rin qolmaydi aslida. Ya'ni nima demoqchiman? Biz rostdan ham yurtimizda texnologiyani rivojlantirmoqchi ekanmiz. Aytaylik, YouTube'da 500 ta prosmotrni o'zimiz shaxsiy manfaat, faqatgina shaxsiy manfaatni ko'zlab yoki nima desa bo'ladi, bir asla o'sha ko'pchilik negativlar kelayotgan, mana misol uchun bitta o'rinni o'zlaring belgilab qo'ygandirsizlar, qayerdan bilamiz uni? Agar bitta o'rinni o'zimiz belgilab qo'ygan bo'lsak, nima deydi? O'zi buyog'i gaplashib qo'ygan bo'lsa, biz tanlov o'tkazsak, biz bu tanlovni maqsadimiz doim o'tkazib borish. Har oy xudo xolasa o'tkazishni niyat qilib turibmiz. Xudo xolasa 1 oy yoki 2 oyda bir marta o'tkazishni niyat qilib turibmiz. Bu loyihani yanada kengaytirmoqchimiz. Bu loyihadan maqsadimiz shu sohaga qiziqadigan yoshlarni mana shu onlayn platformada demak o'zini iqtidorlarini namoyish qilishga imkoniyat yaratish. E'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu kungacha, mana bugungacha dushanba kundan boshlangan bo'lsa, bugungacha demak 15 tami video loyiha joylandi. Har biriga e'tibor bersalaringiz, o'sha o'quvchining ism, familiyasi, tagida uning kontaktlarigacha qoldirilyapti. Ya'ni o'sha biror bir yosh demak ishtirokchilar ixtiro qilgan bo'lsa, uning ixtirosi boshqa biror bir viloyatdagi kimgadir qiziq bo'lishi mumkin yoki kimdir o'sha loyihani maketini yasagan bo'lsa, unga kimdir moliyalashtirishga yordam berishi mumkin. Bu narsa sal kengroq o'ylaydigan bo'lsa, juda katta foydasi bor. Chunki kimdir bor moliyadan qiynaladi, iqtisoddan qiynaladi, shuning uchun yaxshi yasay olmayapti. G'oyasi kuchli, iqtidori kuchli, lekin uni kimdir qo'llab-quvvatlash kerak. Kimdirki bor, bir innovatsion g'oya yotibdi. Qanaqadir bir tadbirkor borki, unga pul tikardim, mana shu bir ixtiro bo'lsa deydi. Biz agar mana shu demak onlayn platformaga, demak o'sha YouTube kanalga mana shu videolarni joylab boraversak, bu tanlovda g'olib bo'lishdan tashqari o'sha video qoladi. Hech qachon o'chirmaymiz kanaldan. O'sha ixtiro o'sha YouTube kanalda qoladi va qiziquvchilar uni ko'rib, kimdir o'shandan ilhomlanadi, kimdir esa o'sha loyihaga pul tikaman deyishi mumkin. Juda ham ko'p, demak, xudo xolasa foydasi katta. Bundan biz maqsadimiz o'sha iqtidorli bolalarni ommaga tanitish, ularning loyihalarini ommaga olib chiqib, boshqalarga ko'rsatish niyat qilganmiz. Bu hali boshlanishi. Biz juda ham katta narsalar oldimizga maqsad qo'yganmiz. Ana endi bitta savol. Agar biz hozir mana birinchi marta o'tkazyapmiz. Birinchi marta men ixtirochiman loyihasining birinchi bosqichini, birinchi sonini o'tkazyapmiz. Agar biz buni gaplashib qo'ygan bo'lsak, o'z 1 million so'm pul mukofoti berilmoqchi bir kishiga. Agar buni gaplashib qo'ygan bo'lsak, endi bitta savol, yolg'on qatnashgan joyda biz qanchalik uzoqqa bora olamiz bu maqsadimizga? Biz tasavvur qilinglar, biz buni agar gaplashib qo'ygan bo'lsak, biz qanchalik maqsadimizga yeta olamiz? Shu tarafdan o'ylab ko'radigan bo'lsak, umuman bu ahmoqonalik bo'ladi. Biz hech qanaqa o'rinni gaplashib ham qo'yganimiz yo'q. O'quv markazimizda o'quvchilar ham qatnashyapti, boshqa joyda yoshlar qatnashyapti, juda ham yaxshi ketyapti. Hozircha faqat maktab o'quvchilarini o'rtasida o'tkazyapmiz. Agar biz qalloblik, firibgarlik qiladigan bo'lsak, bizning ishimizda baraka ham bo'lmaydi, oldinga ham surilmaymiz. Shuning uchun men nima demoqchiman, umuman bundan shubha qilmanglar. Agar sizlarda loyiha bo'ladigan bo'lsa, olib chiqinglar, haqiqatda ko'rsatib beringlar. Keyin yutmaganlar, ko'pincha odatda yutqazganlar yana bitta negativ boshlashi mumkin. Baribir bular firibgarlik qildi, baribir gaplashib qo'yibdi, men loyiham zo'r edi. Sizlar qatnashinglar, olib chiqinglar, haqiqatdan zo'r bo'lsa sizlar yutinglar. Demak, shunaqa gaplar. Bitta o'rin bo'layotganligiga sabab bu loyihani birinchi marta o'tkazyapmiz. Bu boshlanishi bu.
Bizning niyatimiz yuqorida aytgandek, bu loyihani juda ham ommaga tatbiq qilish. Bu ommaga tatbiq qilishda o'zimizni YouTube kanalimizni qo'ydik. To'g'ri, YouTube kanalimizni ko'tarilishida ham manfaat qo'yganmiz, ya'ni YouTube kanalimiz obunachilari ko'paytirish, statistikasi ko'paytirish. Sababi nima? Chunki bizni YouTube kanalimizdan maqsad o'zbek tilidagi texnologiya sohasidagi eng katta YouTube kanal platforma qilmoqchimiz, ya'ni ko'pchilik yoshlarni mana shu yerga birlashtirishdi. Shuning uchun ham prosmotr juda ham muhim. Ikkinchidan prosmotr qo'yganimizga sabab bu siz biron bir loyiha bilan qatnashyapsiz, ko'proq joyga, demak, agitatsiya qilish, ko'proq joyga reklama qilishga harakat qilishimiz kerak. Chunki ko'proq o'zimizni tanitishga harakat qilishimiz kerak. Hozir davrda bu juda ham muhim hisoblanadi. Xo'p, keyingi narsa, misol uchun yana nima sizga prosmotr sizga foyda beradi? Siz o'zingizni loyihangiz uchun kurashyapsiz-da, boshqalarga olib chiqyapsiz. YouTube'da ham zo'r algoritm bor. Boshlanishiga sal haligi ko'p boshqa reaksiyalar yaxshi bo'lsa, ko'rdi-yu, like bosdi, kommentariy qiladigan bo'lsa, o'zi rekomendatsiyaga, ya'ni tavsiyaga chiqarib yuboradi. Mana misol uchun boshlanishda qatnashgan o'quvchilar, ishtirokchilar mana 1, 2, 3 loyihalar, boshlanish loyiha e'tibor bersalaringiz 500 dan o'zi oshib ketdi ular. Hech qanday qiyinchilik bo'lgani yo'q. 500 ta prosmotr qiyin emas, chunki ozgina guruhlarda, Telegramda aylantirib kirib qarab oling degan ma'noda aytadigan bo'lsak, qolganini YouTube o'zi rekomendatsiyaga chiqarib yuboradi. Shunaqa. Xo'p, demak, nega bitta o'ringa yana javob beradigan bo'lsam, bu boshlanishi, shu uchun, boshlanishi bo'lgani uchun biz bu narsani to'liqroq o'zimiz moliyalashtiryapmiz. Buni orqasida o'sha videoni montaj qilish, YouTube'ga joylash va hokazo ishlar, juda yaxshigina katta ishlar bor. Bu narsani hozir sizlarga to'liq aytib o'tirishim shart emas. Demoqchi bo'lgan narsam, hamma narsani o'zimiz tomonidan amalga oshirilyapti. Xudo xolasa bu hozir birinchi testoviy tarzda o'tkazilyapti. Sizlar bunda aktiv qatnashib, negativlarni kamaytirib, niyatni to'g'ri qilib aktiv qatnashsalaring, biz ham yaxshi bu yoqda xizmat qilib, YouTube'ga shuni ko'proq olib chiqib, haqiqiy munosibni ertaga taqdirlasak, xudo xolasa bizning niyatimiz tashqaridan boshqa homiylarni jalb qilib, har xil tashkilotlar, davlat tashkilotlari, xususiy tashkilotlarni jalb qilib, demak, ushbu loyihamizni demak qo'llab-quvvatlab homiylik qilishga jalb qilamiz, xudo xolasa. Shuni niyat qilganmiz va bu albatta o'xshaydi, chunki bu soha juda ham muhim, davlat uchun ham muhim, xususiy tashkilotlar uchun ham juda ham qiziq bo'ladi degan fikrdamiz. Xo'p, keyinchalik bizning o'rinlarimiz bitta emas, niyatimiz borgan sari buni oshirib boramiz va sovg'ani, o'sha sovrinning miqdorini ham 1 million so'm emas, undan ham oshirishni niyat qilib biz xudo xolasa keyingi safarlarga inshaalloh nasib qilgan bo'lsa, kompyuter, notebook, mana shunaqa sovg'alarni, undan ham katta sovg'alarni qo'yishni niyat qilganmiz va o'rin ham bitta bo'lmaydi, bir nechta o'rinlarga bo'lishni niyat qilib turibmiz. Bu haqda xudo xolasa ushbu loyiha tugagandan keyin yangiliklar sifatida aytamiz sizlarga. Demak, homiylar shu uchun agar ushbu videoni ko'rib turgan biror bir davlat tashkiloti, xususiy tashkilotda bo'ladigan bo'lsa, imkoniyat yetadigan bo'lsa, ushbu yoshlarni qo'llab-quvvatlash uchun, iqtidorli yoshlarni yuzaga chiqarish, ularni iqtidorini yuzaga chiqarish uchun bizga homiylik uchun murojaat qilsangiz juda ham xursand bo'lardik. Biz ushbu loyihani shaffof o'tishiga, yuqori sifatda o'tishiga harakat qilamiz. Yana kimdir demak homiylik qilib, o'sha ularni moliyalashtirishga, ularni qo'llab-quvvatlashga demak xizmat ko'rsatsa, xudo xolasa birgalikda biz mana shu yoshlarni yurtimizda o'zini o'rni topishga, mana shu sohaga qiziqtirishga katta hissa qo'shgan bo'lardik. Xo'p, demak, yana qanaqa savollar bo'lyapti? Menimcha umuman olganda umumiy savollarga javob berdim. Nima uchun tanlovda qatnashishim kerak degan savolga javob beradigan bo'lsak, juda ham ko'p sabablari bor. Birinchidan, qadrli ishtirokchi tanlovga qatnashishni niyat qilyapti yoki umuman o'ylab turgan. Birinchi o'rinda siz o'zingizni ommaga olib chiqib, loyihangizni boshqalar oldida taqdimot qilishingiz kerak. Bu siz yutasizmi, yutmaysizmi, gapirishni o'rganish kerak videoni oldida, kameraning oldida va uni odamlarga ommaga tatbiq qilib, ommaga ko'rsatib, men shunaqa loyiha yaratganman deb o'zini loyihasini, o'zini fikrini oldinga olib chiqish kerak. Ko'pchilik yoshlar mana kamera oldida gapirishga qiynaladi yoki bo'lmasam umuman hayajonlanib qoladi yoki bo'lmasa uyatchang bo'ladi. Mana shu narsalarni yengish uchun ham ko'pincha ixtirochilar odamlar ikki xil turga bo'linadi: introvert, ekstrovert. Ya'ni introvert uyatchang, birovlar bunaqa kirishimli emas bo'lgan, o'zini ishini o'zi bilib qilib, birov bilan uncha ishi bo'lmaydiganlar. Ekstravertlar esa ko'proq bir odamlar bilan kirishimli, muomalaga kirishib ketadiganlar bo'ladi. Ixtirochilar ko'proq, mana shu dasturchilar, ixtirochilar ko'pincha introvert hisoblanadi.
Lekin introvertlik ko'pincha muammolarga olib kelishi mumkin odamlar bilan munosabat o'rnatishda. Biz o'sha mana shu video kameralarga qarab gapirib, o'zing loyihalarini boshqalarga olib chiqib, boshqalarga ko'rsatishga harakat qilish mana shu ekstrovertlik hislatini ham yuzaga chiqarishga sabab bo'ladi. Keyin esa mana bu loyihada yutsangiz sovrin borligi va bilib qo'ying, siz loyihangiz tanlovda qatnashgandan keyin albatta chetda qolib ketmaysiz. Sizni kontaktlaringizni YouTube kanalida o'sha tagga kommentariyasiga izohga qoldirib ketilyapti va siz har bir ishtirokchi bizni bazamizda qolasiz. Ya'ni kim qanaqadir loyiha yaratgan bo'lsa, YouTube kanalimizda ham turibdi. Ertaga biz qanaqadir tanlov uyushtirmoqchi bo'lsak yoki qanaqadir biron bir foydali narsa bo'ladigan bo'lsa, sizga albatta murojaat qilamiz. Keyingisi aytadigan bo'lsa, juda ko'plab foydasi bor. Kelasi safargi tanlovlar bundan-da yaxshiroq, bundan-da ko'proq bo'ladi. Shu narsani bilib qo'ying do'stlar, bu boshlanishi. Siz hozir bu bitta loyiha bilan qatnashavering, kelasi safarga yana loyihalar chiqishni boshlayveradi va siz g'olib bo'lib, o'zingiz sarflagan xarajatlarni hammasini qoplash imkoniyati bo'ladi sizda. Qadrli do'stlar, umuman olganda javoblar shulardan iborat edi. Endi o'sha negativ yozayotganlarga, o'sha prosmotr kerak emasdi, bitta o'rin emas, ko'p o'rin bo'lish kerak edi deganlar. To'g'ri aytasiz, ko'p o'rin bo'lish kerak va bunga biz harakat qilyapmiz. Xudo xolasa bu bir boshlanishi, birinchisi. Nasib bo'lsa, sizlarda aktiv qatnashib, shu tanlovda qatnashib, o'z loyihangizni olib chiqing. Bu tanlov agar siz chiqmasangiz ma'noga ega emas, siz bu yerda muhim hisoblanasiz. Biz esa o'shani ommaga ko'rsatishga maxsus harakat qilaylik. Va xudo xolasa homiylar topilsa, aynan sizning loyihangizni ertaga qo'llab-quvvatlash uchun demak moddiy taraflama ko'maklashadi. Qadrli do'stlar, shunaqa ekan, demak negativlarga o'rin yo'q. Xudo xolasa kelasi tanlovlar umuman olganda ushbu tanlovdan boshlab yanada kengayveramiz. Qanchalik aktiv qatnashsangiz, kelasi tanlovda sovrinlar yuqori bo'lish darajasi ham shuncha yuqori bo'laveradi. Salomat bo'ling. Biz birgalikda yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz.